Qaranglar. Mana u bor va uni ongi ichida esa unga tinchlik bermaydigan suvaraklar bor. Ba'zida ularni shundoqqina boshqaruvda o'tirishganini ko'raman. O, menga qarayaptimi? Senga tuyulyapti. Suvaraklar unga yo'q joydan muammo orttirishni o'rgatishgan. Ular o'ylashga, ishlashga va uxlashga xalaqit berishadi. Ba'zan u bilan emas, balki suvaraklar bilan gaplashyapmanmi deb o'ylab qolaman. Nima? Bizga ko'z tegsa-chi? Tushunishimcha, ularning o'zini qovoqxonasi bor. Stress va tashvish ko'paygan payti ularni bochkasi to'lsa kerak. Voy, sizlar noto'g'ri tushunmang. Ozmi ko'pmi ularni ta'sirdan chiqib turadi va o'shanda undan quyosh bilan bellashadigan quvonch nuri taraydi. Buning sababi esa suvaraklar ichkilikdan keyin boshqaruvni bo'sh qoldirishi. To'satdan o'lib qolsak-a?